Bo'lar aka, shu Karimovga nisbatan mana shu shior, mana shuni izohini qanday izohlab berishingiz mumkin? Unda bu shior to'g'ri, chunki Karimovni o'zini xususiyati, xarakterida diktatorlik prinsipi bor. Karimov O'zbekistonda olib borayotgan siyosatda asosiy shu diktatura asosida o'tkazmoqchi bo'lyapti, meni fikrimcha. Chunki hozir ko'radigan bo'lsak, masalan, Nishonov davridan olib Karimov O'zbekiston rahbarligiga kelishigacha hammayoq oshkoralikni bo'g'ish, demokratiyani bo'g'ish va diktatorlik metodlari bilan ishlashga o'tdi. Masalan, saylovda oladigan bo'lsak, faqat ЦК Компартии O'zbekistondan boshchiligida antidemokratichniy zakon vibora qabul qilishib, hamma yo'lni bosib, bitta ham demokratik kuchlarni vakillarini ham o'tkazmadi hisobda. Так что men bu diktator degan so'zga qo'shilaman. Masalan, Karimov yoki Karimovga o'xshagan diktatorlar hozir shu siyosatni o'zbek xalqidan to'sishi mumkinmi? Demokratiyani, oshkoralikni? Albatta, chunki ularga demokratiya, oshkoralik kerak emas. Agar demokratiya, oshkoralik bu O'zbekistonga kelsa, bular kimligi va ularni hojati yo'qligi, o'zbek xalqi ko'zi ochilsa aytadi, senlar bizni xalqimizni qul qilgan, orolni yo'qotgan, bolalarimizni kasal qilgan, ayollarimizni kasal qilgan O'zbekiston Kompartiyasining boshliqlari senlar edingu, senlar yana bizga rahbarlik qilib qoldingmi deb xalq ko'zi ochilgandan keyin ularni tarixda axlatxonasiga surib yuboradi. O'shundan qo'rqqanidan ular diktaturani boshladi, demokratiyani bo'g'iyapti, oshkoralikni bo'g'iyapti.